Accountum ya kimdir nomer ulab olgan yoki da accountumga ulangan nomer yo'qolib qolgan. Bunday holatlarda nima qilish kerak? Bunday holatlarda nomer izmenit qilish uchun siz o'sha accountingizga ulangan yoki ulab qo'yilgan nomerni yoddan bilishingiz kerak va accountingizga albatta pochta ulangan bo'lishi shart. Qani unda biz videoyimizni boshladik. Birinchi navbatda biz bosh menyuga qaytib olamiz va bu yerdan accountga nomer orqali kirish bo'limiga kiramiz va bu yerdan accountimizga ulab qo'yilgan nomerni yozamiz va unga shunchaki kod jo'natib, bu yerdan qaytib chiqib ketamiz. Keyingi bosqichda biz account email bilan kirish joyiga kiramiz va bu yerga o'zimizning accountimizga ulangan pochtani yozamiz, uning kodlarini shunchaki izmint qilib olamiz va izmint qilgan kodimizni yodlab qolamiz. Keyin esa bosh menyudan yana account va nomer orqali kirish bo'limiga kiramiz va bu yerdan accountimizga ulab qo'yilgan nomerni yozamiz va pochtamizga izmint qilingan kodni yozamiz. Qarab turibsizki, accountimizga hech qanday dvug etap so'rovlarisiz kirib olamiz. Nastroyka bo'limidan nomer izmintga kirganimizda mana bunday holatni ko'rishimiz mumkin. Bu yerga yangi nomeringizni yozasiz va kod kelgandan keyin bu yerga kiritib, accountdagi nomerni osongina izmenit qilib olasiz. Hech qanday dvug etap va hech qanday mashiniksiz accountingizni o'ynashingiz mumkin. Videoyimiz siz uchun foydali bo'lgan bo'lsa, like va podpiska bosish esdan chiqmasin. Keyingi videolarda ko'rishamiz.